Onası bor dostum. Sizni bir minutga to'xtataman. To'xtang. Bozor tushing. Oling 4 ta non. Yon ko'tarsa pista bodomlar. Bunda sizga eng aziz mehmon onangizni yo'qlang odamlar. Demang dunyo qo'limdan tutgan. Qo'lim qo'ysa yo'limdan tutgan. Dunyoni bir chetga qo'yib kutgan onangizni yo'qlang odamlar. Ko'nglin oling. Xush suhbat qurib Hajga boring orqalab yurib, toki tuproq quchmasdan turib, onangizni yo'qlang odamlar. Vaj bo'lmasin ko'klam qishingiz. Chala qolsa qolsin ishingiz. Haqdan keyin chin do'st kishingiz, onangizni yo'qlang odamlar. Nafs aqldan chiqmasin g'olib. So'ngda yurmang pushmonda qolib, jon yoringiz, bolangiz olib, onangizni yo'qlang odamlar. Onasiz tun oh urar qarang kun bosh egib jim yurar arang jon o'q tan joy tortilmay tarang onangizni yo'qlang odamlar bo'lsa sizda iymon g'urur or mehringizga etmang buncha zor bir kuni sog' besh kuni bemor onangizni yo'qlang odamlar hech to'xtamas soatning mili o'tib borar milliardli yili Bolangizdan qaytar hosili. Onangizni yo'qlang odamlar. Pul topilar. Oy, pul topilar, topilar safo. Valek biling safo bevafo. Keksa jonga chektirmay jafo. Onangizni yo'qlang odamlar. Tulpordami? Yo yurib yayov. Yo'l yo'lakay hech qursa birov. Arzin aytmas. Arzin aytmar xoksor bayov. Onangizni yo'qlang odamlar kuyga solsin baytimni baxshi ona butun borliqning naqshi hamma hamma hammadan yaxshi onangizni yo'qlang odamlar vaqt yo'q degan so'zingiz chakki baytim sizga berguvchi dakki turlar aytgan allasi haqqi onangizni yo'qlang odamlar Onangizni yo'qlang, bugun yo'qlang odamlar.